O'zbekistonda televideniye tashkil etilganligining 65 yilligiga bag'ishlanadi. Yil 5-noyabr kuni O'zbekistonda birinchi televideniye efirga chiqadi. Qanday qilib rejissyor bo'laman desam, kim biladi O'zbekistonda? O'zbekistonda televideniye bo'lmagan. Televideniye injener texniklar uchun ham, rejissyorlar uchun ma'murlar uchun, muharrirlar uchun bir mo'jiza. 10-iyunda shu O'zbekiston televideniyasiga yordamchi rejissyor bo'lib ishga kirganman. Hayajon bilan gapirmasdan iloj yo'q. 50-70 yilda istiqbol ilgarilagan televizion jurnalimiz bo'lardi. Har bitta matndagi har bitta so'zni talaffuz ustida bizdan talab qilishardi. Что такое профессия диктора, как вы ее понимаете? Я сказала, как солдат на передовой. Без каски и бронежилета, без права на ошибку. Родину защищать. Bu muharrir, rejissyorlar bir qadam, ikki qadam olg'i yurish kerak. Daraxt yaxshi bo'lsa, yaxshi meva berganidek, televizion miniatyuralar, romantika televizion teatri, g'azalxon yoshligim, alohida ko'rsatuv bo'lib, o'z tomoshabinlariga ega bo'lib keldi. Adabiyot mana shu yoshlarni tarbiyalashda birinchi navbatda turadigan narsa. Tug'ilib o'sdim bu vatanda, vatanim misli yo'q jahonda. Gulnora Mahkamova. Gulnora Mahkamova 1952 yılda Toshkent shahrida tug'ilgan. Yunusobod tumanidagi 24-chi o'rta maktabda o'qigan. 1970 yılda o'rta maktabni oltin medal bilan tamomlagan. 1970-1975 yillarda Toshkent Davlat Universitetining filologiya fakultetida tahsil olgan. 1975 yildan O'zbekiston televideniyasining Toshkent kanalida o'z faoliyatini boshlagan. 1976 yildan axborot informatsion ko'rsatuvlar tahririyatida muharrir sifatida o'z faoliyatini davom ettirgan. Ustozlari Akmal Haydarov, Anvar Tojiyev, Hasan Hamrayev, Abduhakim Turg'unov. 1997 yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist Faxriy unvoni bilan taqdirlangan. Maktab paytimda shunchalik kitob ko'p o'qiganmanki, bitta kutubxona tugagandan keyin ikkinchi kutubxonaga borib, a'zo bo'lardim, kitob o'qirdim. Keyin bir kun uyimizdagi ikkita kutubxonani mudirasi kelib, onamga bu qizingizni yuvarmang endi, shuncha ko'p kitob o'qidi. Bir xilda sen o'qimaysan deb ishonmas edi, men joyini gapirib ber desa, o'sha joyini darrov gapirib berardim. Mana qa duatda bu kitob manba betida mana bu narsa yozilgan deb gapirib berardim. Nikita, ha, sen aldamasikansan, o'qirkansan dedi. Sen kasal bo'lib qolasan bunaqa kitob o'qishda deb onamga kelib shunaqa deb aytishgan. Keyin onam menga aytganlar, qizim uncha ko'p kitob o'qimagan. Desalar xafa bo'lganman, endi u kutubxonaga bormayman dedim-da, shahar kutubxonasi bo'lardi. O'sha kutubxonaga borib yozilganman-da, o'sha yerdan kitob olib kelib o'qiydigan bo'lganman. Chunki uyimizda Adam Rahmali Ma'ruf Qoriyev shoir bo'lganlar, O'zbekiston radiosida musiqali eshitishlar redaksiyasida butun umr o'sha yerda faoliyat yuritganlar. Adam Rahmali transportda ham kitob o'qib yurardilar. Shu anaqa odatlari menga ham o'tgan. O'qishga borsam ham kitob o'qirdim. Tanaffus bo'lsa tanaffusga chiqib, anta hamma bilan gaplashmasdan 5 ozgina bo'lsa ham shu 5 minut bo'lsa ham shu betini o'qib qo'yib deb xayolim shu kitobda bo'lardi-da. Juda ko'p kitob o'qish yaxshi ko'rardi. Onamlar o'qituvchi bo'lganlar, bir umr maktabda boshlang'ich sinflarga dars berganlar. Hakimova Sabura. Biz aslida Sebzorda tug'ilganmiz. Keyinchalik Yunusoboddan biz uy olib, uchastka qilib Yunusobodga ko'chib borganmiz. O'shanda men 4 yoshli, 3 yosh, 4 yoshligimda Sebzordan Yunusobodga yayov borardik. U payt transportlar ko'p bo'lmas. De turpolada oyoqlarimiz turpo bo'lib bir xilda tapichkalarim qo'limga olardim. Turpoda borardim. O'sha yerda meni yoqtgan edigan bir ayol bo'lardi. O'shani uyiga qo'yardilar. Ona maktabga darsga chiqib ketardilar. Ikkala buvim ham o'sha bizning uyda kitob juda ko'p bo'lardi. O'sha kitoblardan bir xilda olib ketib o'qirdilar. Bir xilda olib kelib yetardilar. Men kitob olib borgandek bor almashtirib kelib boshqa kitobga kirdirdilar. Kitoblarni almashtirib
berardim. O'shalarni, o'sha buvimlarni kitob o'qiyotganlarini qiziqib, o'shandan mana menga ham o'shandan o'tganmi deyman. O'qishga kirishingiz qanaqa bo'lgan? Institutga kirishim arafasida otam menga shifokor bo'lasan deb aytganlar. De Toshkentga olib borganlar. Toshkent davlat o'sha tibbiyot institutiga borib kirasan, izamin topshirasan, keyin meni oldimga ishxonaga o'tgin deganlar deb men tashlab ketganlar. O'tirdim, o'tirdim de balkim shu adabiyotga qiziqishim boismi, hech yuragim do'q bermadi o'shitga kirishga. De dokumentimni olib qaytib keldim. De to'g'ri radio komissiyaga bordim. Adajon dedim, men o'tki topshirmayman. Hech kirgim kelmayapti, doktor bo'lgim kelmayapti dedim. Shunda yozuvchi o'lmasa Umarbekov adamlar rahmatli birga-birga ishlashardi. Aytdilarki, sen dedilar, seni anaqaga borgin, filologiya fakultetiga kirgin, Toshkent davlat universitetiga borib. Xolasang yozuvchi bo'lasan, shoira bo'lasan, yozuvchi bo'lasan, jurnalist bo'lasan, xolasang o'qituvchi bo'lasan. O'shat yaxshi senga dedilar. Bu taklif menga juda yoqdi. Shundan o'sha kuni ham olib borib universitetga filologiya fakultetiga hujjatlarimni topshirib, o'shatga kirib 5 yil o'sha yerda bitirdim. Lekin men bunaqa bo'lgan o'sha institutda o'qib yurgan davrlarimda ham radioga borib, o'zim kichkina-kichkina hikoyachalarim bilan qatnashardim. O'zim o'qib berardingiz? Ha, o'zim o'qib berardim. Shahar markazida Akmal aka bo'lardilar bizda bolalar redaksiyasida ishlaganlar. Akmal Haydarov. Akmal Haydarov. To'g'ri ochganlar, o'sha to'g'riga borib men ham a'zo bo'lganman va o'sha orqali men televideniyaga ham keldim. Televideniyaga kelib, Akmal Haydarov o'zlari tayyorlagan bolalar ko'rsatuvini olib borishga menga imkon berishdi. Keyinchalik men o'smirlik paytlarimda O'zbekiston televideniyasida orzu ko'rsatuvi bo'lardi. Bolalar va o'smirlar uchun o'sha ko'rsatuvni olib borganman. Bolalar uchun qo'shiqlar guldastasi degan ko'rsatuvlar bo'lardi. O'shularni olib borishga boshlovchilik qilishga jalb qilinganman. Shu bilan televideniyaga muhabbatim o'sha paytda menda paydo bo'ldi, uyg'ondi desam balo bo'lmaydi. Qachon kelgansiz televideniyaga? 1970-yil o'qishga kirdim. 1975-yil bitirib, yo'llanma bilan O'zbekiston televideniyasini Toshkent kanaliga ishga qabul qilindim. Bir yilcha o'sha yerda ishladim. Toshkent kanalida ishlab yurganimda deyarli ko'p berayotgan efirga berayotgan lavhalarimni Anvar aka Tojiyev chiqib, qizim sen shu lavhani bizga berilar ekan, olib tushib tayyorlagin dirdilar. Ko'p lavhalarimni Toshkent kanali bilan birga barobariga axborotda ham ketardi, axborot ko'rsatuvlar. Shu bilan bir yilcha o'sha yerda ishlagandan keyin bir kun Anvar aka Tojiyev chiqdiladi. Qizim sen yur bizam bilan ishlaysan axborotda dedilar. Yo'q, men qo'rqaman. Axborot juda murakkab ko'rsatuv. Men ishlamayman. Shu yerda o'rgandim mana shu yerda. Desam, yo'q, sizga tushar ekansan deb qoldilar. Shu bilan ertasi kuni ishga kelgan zahotim Toshkent kanaliga kirib, keyin axborotga Anvar aka uchrashdim. Katta xonaga olib kirdilar. Ayollar bitta kimyo xo'jayi bo'lganlar va Rima Gusakovskaya ikkita ayol ishlashar ekan. Shundan men uchinchi ayol bo'lib ishga kirdim. Dastlab paytlar og'ir bo'lgan, endi o'rganib ketish jarayonlari, lekin Hasan aka Hamrayev juda ko'p yordam berganlar. Bir kun shunday bo'lganki, Hasan aka Hamrayev meni chaqirdilar, keyingi ishga kirgan paytlarim qizim buyoqqa dedilar. Bugun O'zbekiston bu yil qancha paxta tonna paxta beradi dedilar. Qancha bug'doy yetishtiramiz dedilar. Qancha sholi yetishtiramiz dedilar. Bir qator qishloq xo'jalik, sanoat sohalarga oid savollar berdilar. Davdurustdan berildi, to'g'ri javob bera olmadim. Lekin shunaqa yomon qizardim o'shanda. Bilmas ekanman. Shu bilan uzr, men tayyorlanaman, o'rganaman. Dedim, shu ahvolda men axborot ishlaymanmi dedim. Shu o'qishga tushib ketdim o'sha ma'lumotlarni. O'zbekistonga oid nima ma'lumot bo'lsa, yodladim o'tirib. Hamma sanoat bo'ladimi, qishloq xo'jaligi bo'ladimi, boshqa yo'nalishlarmi, qurilishmi, nima yo'nalishda bo'lsa, yangiliklar bo'lsa, hammasi o'qib tayyorlandim. Demak, men aytamanki, menga ustozlik qilgan mana Anvar Tojiyev, Hasan aka Hamrayev, Alloh rahmat qilsin, juda ko'p bilimlarimni, malakamni oshirishda shu insonlar menga juda ko'p yordam berishgan. Syomkaga chiqqan paytimizda eslayman, kameralar bo'lmagan.
katta kamera bo'lgan. No hozirgidagi bitta kamera emas. Bitta kameradan oldin boshqa kamera bo'lgan. Kino kamera emas. Kino kameraga syomkaga qilganmiz. Plyonkada. Plyonkada. Qarang, o'shanda plyonkada syomka qilingan, bir kun Oqqo'rg'ondan mashina chaqirganmiz. Yuk tashiydigan mashinani yuvarishgan bizga. Syomkaga. U paytda televideniyada o'sha imkoniyat yo'q edi. Masalan, mashina bilan ta'minlash. Bor yo'g'i 2tagina, 3tagina mashinamiz bo'lgan, syomkaga jalb qilingan. Lekin hammamizga yetmas edi. Shuning uchun bir xil tashkilotlarga chiqsak, o'sha joydan chaqirtirardik. Ishonsangiz, men o'sha gurzoy mashinani orqasiga chiqib ketganman syomkaga. Chunki oldida o'tirgan bizga yo'l ko'rsatuvchimiz sal oyoqlari oqsoqroq ekan. Shuning uchun indamay chiqib o'tirganlar uchun men amallab gurzoyning tepasiga chiqib, borib Oqqo'rg'ondan paxta, g'alla bo'yicha qishloq xo'jaligiga oid o'shatda material tayyorlab kelganman. Lekin men o'zimni qanaqadir shu gurzoy ku shunga yuk tashuvchi mashina ku men qiz bola bo'lib shunga chiqamanmi deb o'ylamaganman. Men xayolim faqat o'sha materialni olib kelib, o'sha lavhani tayyorlab berish bo'lgan. O'sha paytda masalan shu topshiruv asosida juda ko'p tanqidiy lavhalar tayyorlaydigan bo'ldim. O'sha payt farzandlarini bolalar uyiga tashab ketgan ota-onalar haqida, umuman bolalar uylari haqida lavha tayyorlaganman. Shunda bir jarayon bo'lganki, men bir qizga aytdimki, "Sen shuni derazadan qaragindi, qizim, xayolingda oning kelayotgan bo'lsin." O'sha qiz o'sha turib, turgan joyida hali qiz yig'ladi-da, "Onajon, kelasmi, onajon, kutyapman" deb gapirardi o'sha gapni-da. Ustu manam yig'lab, qizim yig'ladi xullas. Keyin ikkalamiz bir-birimizdan quchoqlab rosa yig'ladik. Lavham juda ham ta'sirli chiqdi. Hamma xursand bo'ldi. O'sha lavhamni hattoki bolalar uyidan qo'ng'iroq bo'lib qoldi bir kun olsam, aytishdiki, o'sha qizni ota-onasi olib ketdi kelib. Onasi olib ketdi. Shu ko'rsatuvni ko'ribdi. Opa, sizni ko'rsatuvingiz. Rahmat sizga. Bitta unvas dedi, bir ikkita bolalarimizni kelib olib ketishdi. Deb shunaqa dedi. Men xursand bo'lganimki, men o'sha bittagina lavham qaysi tur bolalarni o'z ona otasining bag'riga, o'z uyiga borishiga yordam bergani uchun men juda xursand bo'ldim. Bu albatta o'sha televideniyada ishlagan paytingiz yildan yilga qanaqadir malakangiz oshib, o'zingiz ustida ko'proq ishlaysiz, balki o'sha o'qishga, kitob o'qishga, mutolaa qilishga berilganim uchundir. Izlanaverardim, hech tinmas edim. Keyinchalik mana shu izlanishlar tufayli menga siyosiy doiradagi tadbirlarni ham beradigan bo'lishdi. Men minnatdorman Anvar Kitojiyevdan ko'pincha yonimda o'sha bir xil tadbirlarda ham birga borardilar. O'sha yerda o'zida ham ko'rsatma berardilar. Bir xilda yonimizda birga oxirgacha o'tirardi, bir xilda ko'rsatmalar berib ketardilar, ishonchlarini oqlab, shu jamoimni menga bergan o'sha ustozlarim ishonchini oqlagan uchun juda qayta-qayta o'zlarining minnatdorchiligini bildirardilar. Men ham ulardan juda ham minnatdorman. Meni shu darajaga yetkazishda o'sha ustozlarim xizmatlari juda katta bo'lgan. Muharrirlardan masalan Kimyo Popxo'jayeva opa singil bo'lib biz ancha yil birga ishladik. Alloh joylarini jannatdan qilgan bo'lsa, uylariga ham ko'p borganmiz. O'g'illari Akmalxon bilan xuddi o'zimizni bolamizdek bo'lib katta qildilar ular shu bolalarini. Ko'z qorachiqdek asradilar. Asosan fan ta'lim masalalari yo'nalishida qalam tebratardilar. Olimlarni ijodlari bormi, ularning yangiliklari bormi, o'sha O'zbekistonga rivojiga qo'shayotgan ularning hissasi bormi, ko'p olimlarni olib chiqib, o'shalar bo'yicha reportajlar, lavhalar tayyorlardilar. Juda zukko, og'ir, bosiq, vazmin ayol edilar. Muomalalari ham shunaqangi juda yumshoq edi. Albatta, ulardan ko'p narsa o'rganganmiz. Biz ham shunaqa mulohaza qilishga, o'zimizni tutishimizga juda ko'p anaqa ulardan oladigan qirralarimiz ko'p edi. Hasan aka Hamrayev juda kuchli inson edilar Hasan aka. Har bitta matndagi, tekstdagi har bitta jumlada bitta jumla noto'g'ri ketsa bilardilar. Mana shu jumlani noto'g'ri ishlating. Bu jumlani o'rniga mana bu jumlani ishlating kerak edi. Dirdilar-da. Shuning uchun tayyorlatgan har bitta materialimni qayta-qayta o'qirdim. Shunaqa jumlalar tuzardim, hech qayerda ishlatilmaydigan jumlani ishlatishga harakat qilardim-da. Topib-topib. Albatta o'sha o'qigan kitoblarim menga ijodimda juda yordam berdi. Har bittaligining o'zligini yo'nalishi bor edi bizda.
Mesela Abduhakim ki kışlak hocalığı bu işi kuprağımı lafkala bir ardılar. Kim yapan fan talim yönelişi de. Rima Busukovski, uşa madaniyat. Natasha Arabova fan talim bilen hali okuması zaları bu işi. Maşnaka uzligiçe harbita muhbarının harbita muharını uzun, uz yönelişini tapı bilişige birbirimizdeki hamamıza kumak verardık. Aparat her dönem canlı efir boyun. Cüda küçülü rejissörlerimiz boyun. Bana şu rejissörler hakkında bir toktalı mı? Bana manam Sardar Eke vardılar rejissörümüze. Oğur, vazmın. Lekin stüdyoda oturgelerde Sardar Eke'ni aldılar ki hiç kim kil olmasıdı. Bütün hayalları efirde bolardı Sardar Eke. Menge hiç kim bu da halakt kımasın. Manı fikrim mi? Başka narsaga jalb qilmaydi. Men efirde mandirdim. Şuna kollarını kılıp, yani köpünce stop dırdılar da buldu. Ama cimcid, fakat efir üçün işlenir. Hasan Ekem yaşları sağlık kodları, lakin Sardar Ekem'den yaşları. Hasan Ekem, cüda kem yap insan bu geldi. Ortakça yapırması dedi. Hasan Ekem kanakı buptu materyalim, yaşı mı, sizge yoktu mu, da bir kıldı sorup kalsam. Noklar dedi, başlarımda ekip koyardılar. Ortakça yapırması dedi. Lakin, judayam qattim qo'l, o'z ishlarini, o'z kasblarini mohir ustasi edilar. Ne'mat Boynazarov axborot bosh muharriri o'rinbosari bo'ldi, ishladi. Bosh muharrir ham bo'lib ishladilar. Matnlarni tahrir qilish san'ati juda zo'r edi Ne'matda. Juda kuchli edi. Har bitta matnni axborotga beriladigan matnni juda yaxshi o'qib tahrir qilib berardi. Efirga beradigan har bitta lavhani matnini qanchalik muharrir yaxshi ishlasa İfirge şunçalik yaş gidiyordu. Matını piştiş geri. Bize de maşı sanatımız, maşı masala matını piştip ifirge veriş üslubumuz jüde yaş yolu koyulgandı. Sizi yazgan tekstizde, scenarizde, kaysi diktörler marama git kızıp, kumulizdeki de kılıp et kızıp oku berardı. Oktam Cabir oku berardılar. Oktam eki yaş okurdular. Jüde havasım gelardı. Oğazlarıyam, uzların tutuşlarıyam. Ben ki jüde yokardı. Doğran zımın ben yaşıydılar, yaşı okurdular Doğran Eke'yem. Oktam Eke, ben bileme hammagi ustaz bu geldi. Hatta bize giyem, bir narsa okuyken bu sek, çakırardılar diye. Kadro ortadan matını okurduk ki. Şunu da çakırıp, senin ben yaşı okuma diye. Başlangı okuş gereği. Dırdılar, yeterdiler şu yaptı. De, bir hılda doğru okudum ki, dedim de, dırdım de, kim bağırıp eşitsem o şartta, talaffuzda azgina noto'g'ri ketgan yoki hali urg'uni boshqa joyga qo'ygan bo'lardim. O'sha hattoki shu urg'u qo'yish joylarini ham tushuntirib berardilar. Hozir yoshlarga ham aytaman, sabr bo'lish kerak insonda. Sabr bo'lish kerak, kamtar bo'lish kerak inson. Masalan, men shu lavhani berdim-ku deb o'zimdan ketib qolishim mumkin emas unaqa. Ertaga kim biladi nima bo'lishini. Shuning uchun inson har doim kamtar bo'lib o'sha berayotgan har bitta lavhamiz kimgadir qandaydir yordam bersa, kimgadir ko'mak bersa, kimdir ko'nglini ko'tarsa, o'shandan biz xursand bo'lishimiz kerak. Maqsadimiz ham shu. Bo'layotgan voqea hodisalarni o'z o'rnida, uni mohiyatini to'liq ochib berib, efirga berishimiz. Bu bizning maqsadimiz. 40 yil mana shu muqaddas dargohda faoliyat yurtgan bo'lsam, o'ziga xos juda ko'p tajribalarni orttirdim. Mana ustozlarimdan juda ko'p narsalar o'rgandim va o'sha 40 yillik faoliyatim davomida amaliyotga joriy qildim. Shu orqali mana Allohimga minnatdor shukrki, davlat mukofotlariga sazovor bo'ldim. So'zimni nihoyasida bitta fikrni aytmoqchi edimki, yoshlarimizga men hammaligiga omad tilayman. Yoshlar ham hammaligi sog' bo'lsin. Televideniyamiz bundan ham rivojlansin. Mana 65 yilligi bo'ladi, hali 70-80, 100 yilligini ham nishonlash hammamizga nasib qilsin. Ilohim ko'ringlar sizlar ham o'sha yillarni.